Savoding bormi o'zi? O'qi, yozib qo'yilgan. Gar o'tloqqa qo'ysang oyoq, kallang ketar shu ondayoq. G'irt bema'nilik. Gar o'tloqqa qo'ysang oyoq, kallang ketar shu ondayoq. Nega endi kallam ketar ekan? Menga buyurilgan. Unda keyin, garov o'ynaymiz. Botirlarning botiri haligi laqma polvonmidi? Ha. Qarab turasan, o'tloqqa oyoq bosmasdan anavi emangacha boraman. Agar borolmay garovda yutqizsang-chi? Unda bo'lganicha bo'ladi, buyoqchi makar o'ladi. Agar sen yutqazsang, aytganimni qilasan. Bo'ptimi? Bo'pti. Qani, boshladik. Gar o'tloqqa qo'ysang oyoq, kallang ketar shu ondayoq. Bo'lganicha bo'ladi, bo'yoqchi makar o'ladi. Gar o'tloqqa qo'ysang oyoq, kallang ketar shu ondayoq. Oppa, mana oyoq qo'ymay yetib keldim. Xo'sh, shu yergacha kelganim yetar endi. Yetadi, bas.